Rasululloh aytadilar, dinor, dirham va matohlar quli bo'lgan ochofat kishilar xor bo'lsin. Agar dunyo berilsa rozi bo'ladi, berilmasa rozi bo'lmaydi. Ya'ni namoz o'qib roza tutadi, dinni mahkam ushlaydi, ishlari tekis bo'lsa. Agar ishlari ozgina xiralashib qolsa, o'sha johiliy hayotga nima qilaveradi? Qaytib olaveradi. Demak, banda shahvatlarining quli bo'ladi. Ana shu shahvatlar insonni ustida hukmronlik qilishga harakat qiladi. Agar shahvatiga qul bo'lib qolsa inson, ana shu shahvati nima desa, o'shani qiladi. Ammo al-vajd martabasiga yetgan bo'lsangiz, shahvatlaringiz hech qachon ustingizda hokim bo'lmaydi. Xulosa, inson o'zining bashariyligini qachon yenga olar ekan? O'zining nafsini qulligidan ozod bo'la olsa. Agar nafsini qulligidan ozod bo'la olsa, eng oliy martabaga erishadi. Eng oliy martaba nima?